Bitta guling, bitta guling, mana. Qo'lni bering. Kimdan savdo qilay? Savdo qilib bering. Men tushunmayman, men. Tushunish shart emas, o'zim tushuntirib olaman, bu yoqqa keling. Nima uchun turibman? Tushuntirish uchun turibman. 83 million beraman, 84 million sotaman. Ochiqcha kuni ko'zingiz oldida 1 million qo'yib sotaman. Nurbek aka xarakterimni biladi. Aka, od dunyo so'ramayman, man 1 million pul so'rayman shu mashinadan. 83 million bo'lsa bering, faqat rozi bo'lib bering. 1 million qo'yib sotaman. Nurbek aka kelgan uchun so'radim 83 ham. 80 dan ko'tara olmaychi edim bu mashina. 4,5 kun yurgan Gentra. O'ylab ko'rsin. Endi turishni qarang, savlatni qarang, shu kalla bilan bu yoqqa nimani o'ylab ko'rib senga chiqaman deydi. Ha, bu odam bular o'ylab ketgan odamlar emas. Bo'layotgan bo'lsa bo'ldi, bo'lmayotgan bo'lsa yo'q deydi. Ya, bo'lmayotgan bo'lsa yo'q deng, uzib keting-da. Aqli ham bag'li ham qilyapman. Suvga qarshi olib boryapsizda, mana suvni ko'ryapsanmi, ko'ryapsanmi deyapsizda, bir haftadan chiqmaysiz. Ya. Zo'r so'radim 83. Boryapsiz, rahmat. Lekin shu suvni ichirolmayapsiz. Icholmayapmiz-da, ichirolmayapsiz. 83 million dod bahosini so'radim. Dod bahosini so'radim. Ochiq gapda. Aka, 83 million dod bahosi bering. Bir so'm yarim so'mga qaraydigan man emassiz. Man buni olib 5 million qo'yib sotaman demayapman. 1 million qo'yib sotaman. Ochiq karta. 1 million so'm qo'yib sotaman. Sizga pulni berib yuborib ham 1 million qo'yib sotaman. Hammani qo'lidan kelmaydi aka. Bir martni gapini gapirdim. Tushungan bo'lsangiz. 83 million zo'r so'radim. So'nggi 85 bilib turibman, bilinman. Lekin kamda. O'zingizdan qolar gap yo'q. 83 million zo'r so'radim-da. Ko'nglingiz oxir turalgan 85 ni bir guring aytaman. Bitta мужик cha guring aytaman. Ko'nglingiz oxir turalgan 85 mi? Yo'q, men so'ramadim. Eshiting, siz so'rayapsiz demang. Ko'ngilda oxir shunga 85 mi мужик cha guring. Do'stona guring, rozi bo'lib bering. Barakasi bor. Mana buni o'chirib beramiz. Ya bu nima? Yo, xo'p aka. 85 ga berdingizmi? Sotolmasam qo'yib yuboraman. Обзор ni aytaman. Voh, voh, qiynalib qiynalib oldim. 2020 Gentra. Xo'p, родной mashin, краска si yo'q, ko'rdim. Порог gacha родной turibdi. Lekin to'rt kurikdan ko'p yurgan. Ya to'rt kurikka yaqinlashgan. Lekin aka, чисто baraka. Baraka. Shunday baraka. 85 million oldim. 85 million. Kim olsa 86 million. Roziman, 1 million qo'yib sotaman. Kimga kerak bo'lsa ko'rsin mani mashina. Aka qarang, boya sodasini ustida edingiz. 2020 родной Gentra. 2020 mexanika родной. Xo'p. Yurgan 2,5 kurik ko'rdingiz. Краска si yo'q, lekin tosh tushgan joylari ko'proq. Oldi kapoti. Necha pulga oldim aka? 85 ga oldim aka. 86 million qilib beraman kim olsa dedim. Mana siz olyapsiz. Endi sotuvchi mendan pulini olib ketdi, ko'rdingiz. Bankdan qarzi bor ekan, pulini berib yubordim. Ertaga xudo xohlasa taqiq ichiladi. Hozir sizdan hamma pulni olib qolib berib yuboraman. Chunki unga men pulini berib yubordim ega. 1 million qo'yib berdim 86 qilib. Siz rozimisiz? Yaxshi kunlaringizga mining aka, charchamang.